Ijtimoiy tarmoqlarda hammani tashvishga solayotgan koronavirus haqidagi vaziyat biroz yumshaganligi to'g'risida xabarlar bor. Hozir Jahon sog'liqni saqlash tashkilotini ma'lumotlariga ko'ra, Xitoyda vaziyat birmuncha yumshayapti. Virusologiya yo'nalishida mamlakatimizda olib borilayotgan ishlar aholimizni himoya qilish to'g'risida alohida bir farmoyish bilan har bir tashkilot, har bir vazirlik idoralarining vazifalari belgilab berildi. Virus oziq-ovqat orqali odamga yuqadi degan xavotir mutaxassislarimiz tomonidan rad etilmoqda. Bu mahsulotlar bojxona qo'mitasidan registratsiyadan o'tkaziladi. Dorixonalarda tibbiy niqob yetishmasligi sababidan mo'may pul topayotganlarga insof so'rashdan boshqa gapimiz yo'q. Niqob topish qiyin bo'ldi. Zavodlarda ham sal tanqis bo'ldi o'zida. Bugun global muammoga aylangan koronavirus nafaqat havo tomchi yo'l orqali, balki bu virusning odamdan odamga yuqishida bir necha sabablar mavjudligi haqida munozaralar ko'paymoqda. Koronavirus bu bor virus. Odamlarda bu kasallik uchrab turgan. Bu yangilik emas. Endi koronavirusni o'sha ko'rshapalaklarda tarqaladigan, qushlarda tarqaladigan, odamlarda tarqaladigan bir nechta turlari bor. Endi hozirgi Xitoydagi holatga keladigan bo'lsak, bu o'sha ko'rshapalaklardan tarqalgan koronavirus shu holatga keldi. O'zi aslida viruslarni rezervuari, ya'ni viruslarni manbai bu hayvonlar hisoblanadi. Deylik, o'sha ba'zi bir maymunlar o'sha ko'rshapalaklarni har xil keyin aytaylik hayvonlar ko'rshapalaklarni tutib yeydi. Ilonlar ularni tutib yeyishi mumkin. Natijada virus ko'rshapalaklardan deylik ilonlarga, ilonlar va boyagi aytaylik dengiz mahsulotlarini ifloslanishiga sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Endi ko'rshapalakdagi viruslar qanday qilib odamlarga yuqishi mumkin degan. U ham tirik jon. Demak, uni najasidan, peshobidan aytaylik tashqi muhitga juda katta miqdorda viruslar chiqishi mumkin. O'zi umuman bu kasalliklarni yuqishida 3 ta asosiy epidemik jarayon bor. Bu kasallikning manbai, kasallikning yuqish yo'li va kasallikni yuqtirib oluvchi shaxs. Agar mana shularning birontasi bo'lmasa, kasallik bir odamdan ikkinchi odamga yuqmaydi. Demak, birinchi tadbirimiz manbani jilovlashga qaratilsa, ikkinchisi yuqish yo'lini oldini olishga qaratilish kerak. Uchinchisi yuqtirib oluvchi shaxs. Nima uchun endi aynan kuz-qish vaqtlarida bu kasalliklar avj oladi degan savollar ham tug'ilishi mumkin. Bitta narsaki, kuz-qish paytida odamning kuchi birmuncha qaytadi. Odamning immun tizimi birmuncha pasayadi. Qolaversa, odamlar ko'proq bitta joyga jamlanish, issiq joyga to'planish, bir-biriga yaqinroq kelish, qolaversa, yig'ilib dam olishga urinishlar ko'p bo'ladi. Bunga imkoniyatlar ko'p bo'ladi. Havolarni tez-tez shamollatishga, yangilashga imkoniyat birmuncha chegaralanadi. Biz issiqni ushlab qolish maqsadida havoni juda kam almashtiramiz. Bularning barchasi viruslarni tarqalishiga sabab bo'ladigan omil. Bu kasallik har doimgidek bo'lib turadigan kasallik. Bundan bir fojia yashashimiz kerak emas. Eng asosiysi biz har birimiz nafaqat tibbiyot xodimlari, balki keng jamoatchilik ushbu kasallikka chalinishdan o'zini ehtiyot qilish. Agar o'zlari kasallikka chalinib qolsa, sog'lom odamlarni ehtiyot qilish choralarini ko'rish kerak deb o'ylayman. Bugun ba'zi ijtimoiy tarmoqlarda bu virus bo'yicha vaziyat biroz yumshagani haqida ham gapirilmoqda. Hozir Jahon sog'liqni saqlash tashkilotini ma'lumotlariga ko'ra, Xitoyda vaziyat birmuncha yumshayapti. Kasallikni yuqish darajasi va tarqalish darajasi keyingi paytlarda sekin pasaya boshladi. O'zi virusli infeksiyalar tarqalishida epidemiyalar oralig'idagi mavsum degan tushuncha bor. Bu degani, masalan, ma'lum bir muddat epidemiyalar oralig'idagi mavsum davomida odamlarda o'sha kasallikka nisbatan immun tizim pasayadi. Mana shu immun tizim pasaygandan keyin birdaniga aytaylik katta miqdordagi odamlar kasallanishi mumkin bo'ladi.
Albatta bu Uxandagi holat atipik pnevmoniya kasalligi, keyin SARS kasalligi, parranda grippi, cho'chqa grippi kabi kasalliklarni tarqalganligi haqida eshitganmiz. Demak, bu ham shularning bitta turi. Kasallikni yuqish ehtimoli grippga nisbatan bir necha marotaba past. Aytaylik, gripp kasalligi virusini tarqalish tezligini bilmoqchi bo'lsangiz, 9 qavatli binoni 1 qavatiga bemor kirgandan keyin 9 gacha sanangdi virusni 9-chi qavatdan qidiring deyilgan. 80% ga qadar kasallik yengil o'tadi. 20% og'ir va o'rta og'irlikda o'tishi mumkin. O'lim ko'rsatkichi 2% dan yuqori emas. Lekin eng asosiysi buni biz qandaydir aytaylik, bir juda bir jiddiy xavf deya baholashimiz kerak emas. O'zbekiston Respublikasi ushbu kasallik kirib kelgani yo'q. O'zbekiston Respublikasi ushbu kasallikni kirib kelishini oldini olish bo'yicha tun-kun shtab tashkil qilingan Sog'liqni saqlash vazirligida, Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi sanitariya epidemiologik osoyishta agentligida tun-kun faoliyat ko'rsatadigan shtab tashkil qilingan bo'lib, barcha murojaatlar o'z vaqtida ko'rib chiqilayotgan. Ya'ni O'zbekiston Respublikasini xohlagan fuqarosi kun-tun 71 276 49 66 shtab nomeriga telefon qilib, o'zini qiziqtirgan savollarga bemalol javob olish mumkin. Xitoyning Uxan shahrida paydo bo'lgan koronavirusning ta'siri import va eksport mahsulotlarini chetlab o'tdi deb ayta olmaymiz. Ochig'ini aytish kerak, mamlakatimizda ham ushbu virus sabab bir qator mahsulotlarning narx-navolarida o'zgarishlar kuzatilayotgani sir emas. Iste'molchi sifatida albatta buning sababi biz uchun muhim. Mana masalan, koronavirus vahimasi ortidan tibbiy niqoblar narxi oshganligi yoki bo'lmasa, so'nggi paytlarda anqoning urug'i bo'lib qolganligi albatta hech kimni befarq qoldirmasa kerak. Bugungi dasturimiz orqali bu kabi masalalarga oydinlik kiritishga harakat qilamiz. Chetdan kirib kelayotgan odamlar, ya'ni fuqarolarimiz, Xitoylik fuqarolar, O'zbek fuqarolar, talabalar o'rtasida ushbu kasallik bor yo'qligini o'z vaqtida aniqlash va respublikamizga kirib kelayotgan ushbu fuqarolar orqali kasallikni boshqalarga yuqib ketishini oldini olish. Kasallik alomatlarini dastlabki belgilar sezilishi bilan ularni alohidalash va o'z vaqtida davolash choralarini ko'rish bu Sog'liqni saqlash vazirligining qolaversa agentligining oldiga qo'ygan vazifalaridan biridir. Xuddi shuningdek, butun internet tarmoqlarida yoki ommaviy axborot vositalarida oziq-ovqat mahsulotlari orqali ham tarqalganligi, oziq-ovqat mahsulotlarining yuqish ehtimoli borligi va boshqa shov-shuv gaplar yoki masalan aholining tahlikaga tushishi bugungi kunda kuzatilmoqda. Virus oziq-ovqat orqali odamga o'tadi degan xavotir asossiz ekanligini mutaxassislarimiz isbotlashmoqda. Ayniqsa, sitrus mevalardan hisoblangan banan yoki boshqa import oziq-ovqat mahsulotlari haqida noo'rin taxminlar ko'paymoqda. Virusni har xil sabzavot mevalardan yuqishi to'g'risidagi gaplarni tegida umuman asos yo'q. Birinchidan, virus hujayra ichida yashaydigan parazit. U bananning ustida yashamaydi. U quruq joyda yashamaydi. U sovuq joyda yashamaydi. Hujayra ichida, limfotsitlarning ichida, epiteliya to'qimalarining ichida yashaydigan parazit. Shuning uchun birinchidan oziq-ovqat mahsulotlaridan buni yuqish ehtimoli juda ham past. Agar o'sha oziq-ovqat mahsulotlari daryo, dengiz mahsulotlari bo'lsa de ular aytaylik o'sha kasallik qo'zg'atuvchi viruslar bilan juda katta miqdorda ifloslangan bo'lmasa, bu kasallikni oziq-ovqat mahsulotlaridan tarqalish ehtimoli qariyb yo'qqa teng. O'zbekiston iste'molchilari huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi yurtimiz hududidagi dorixonalarda sotilayotgan tibbiy niqoblarning narxi qimmatlashgani, koronavirus xabari tarqalgandan so'ng bunday himoya niqoblari savdosida taqchillik yuzaga kelganligi haqidagi masalani o'rtaga tashladi. Bu nechog'lik rost ekanligini dorixona mutasaddilari va iste'molchilardan bilib olishga harakat qildik. Niqob hozir topish qiyin bo'lib qoldi. Kam 300 so'm, 400 so'm, 500 so'mlik niqob 2-2.5 ga chiqib ketdi. Endi qani iloji bor shuni ko'paytirib, xalqimizga yetkazib bersa, odamlar har holda mana grippdan, kelayotgan bir kasallikdan o'zini himoya qilgan bo'larmidi? Niqob topish qiyin bo'yapti. Zavodlarda ham sal tanqis bo'yapti bizda. Otgan joylarimizda yo'q-da. Bugun niqob so'raydigan iste'molchilar ancha ko'p bo'lsa kerak. Ha, ancha ko'p. Hamma kirgan odam so'raydi. Niqobni
o'tgan joylarimizda deyarli yo'q, i o'tgan joyimizda ham ba'zan o'zida ham narxi ko'tarilgan. Sir emas, keyingi paytlarda tibbiy niqoblar yetishmasligidan foydalanib, mo'maygina daromad olishni ko'zlayotganlar ham ko'payib bormoqda. Birovni musibatidan manfaat ko'rgan shaxs hech qachon juda bir boyib ketmaydi. Biz odamlarni yutug'ini ko'proq gaplashimiz kerak. Odamlarni imkoniyatlari paydo bo'lganini ko'proq gapirishimiz kerak. Va mana shunday hayotda yashayotganimizga shukr qilib yashashimiz kerak. Birovlarni mushkulotidan, masalan, qattadir bo'lgan tashvishdan manfaat ko'rish uchun aytaylik, o'sha doka niqoblarini narxini qimmatlash, qimmatlashtirish yoki masalan boshqa bir yana bundan ham og'irroq kunlar uchun yig'ib qo'yish, chetga olib chiqib ketib sotishga urinishlar, menimcha bu mantiqan umuman to'g'ri kelmaydigan jihat. Agar shu doka niqoblarini olib qo'yib bir yomon kunda ishlataman deb saqlab qo'ygan bo'lsa, yaxshisi uni eskitmasdan sotgani ma'qul. Nega narx bu odamlarni cho'ntagiga ta'sir qiluvchi bir jihat. Odamlar shunga qarab ham ba'zan xulosa qilishga majbur bo'ladi. Shuning uchun keling, mana shu imkoniyatlarni ishga solaylik. Bu umumiy uyimiz, bizning vatanimiz. Vatanimizda yashayotgan har bir shaxs qadrli bir inson sifatida ularga ham ishlab chiqaruvchi, ham iste'molchi sifatida bir yaxshi samimiy munosabatda bo'lishimiz kerak. Narxlarni asossiz ko'tarish bu qonunga zid faoliyat hisoblanadi. Har bir farmatsevt mana shu faoliyat bilan shug'ullangandan keyin qonunchilikka rioya qilgan holatda o'z faoliyatini amalga oshirish kerak. Qonunga zid bo'lgandan keyin demak bu jazosiz qoldirilmaydi va o'sha sotiladigan dorilar bo'lsin, tibbiy buyum bo'lsin, xuddi shu tarzda tibbiy niqoblar davlat tomonidan sifatli tekshirilgan, sertifikatlangan bo'lishi shart va albatta o'sha ko'rsatilgan, faqat ko'rsatilgan narxda sotilishi kerak. O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi yurtimiz hududlarida sotilayotgan tibbiy niqoblar bo'yicha bizga quyidagi narxlarni taqdim etdi. Shu bilan birga qator viloyatlarda tibbiy niqob tanqisligi sezilarli darajada ortgan. Jumladan Toshkent shahri, Xorazm, Qashqadaryo, Navoiy va Sirdaryo viloyatlaridagi dorixonalarda katta miqdordagi niqoblarga bo'lgan talab qondirilmayapti. Kimayapti o'zi firmalardan? Yo'q, olingani yo'q, endi bilmaymiz. Bu narx-navolar ham hozir bugunga topilsa, nechib turibdi hozir shu? 2000. Aptekan sotilishida. Bir marta ishlatiladigan niqoblarmi? Boricha harakat qilib boshida olib sotdik. Hozir mana zakaz bersak ham ko'p firmalarda bu yo'q. Masalan, mana shu bir martalik maskalarni korxonalar masalan bizaga tikib, firma orqali bizaga bersa, biz ham o'shani olib sotishga bizaga ham qulay bo'ladi masalan. Masalan, o'sha iste'molchi kelsa, shuni topolmasa, lekin ularga zarur, ularga qanaqadir maslahatingiz bormi? O'zlari oddiy marlidan, metrovoy marlidan 4 qavatli qilib yo 6 qavatli qilib o'zlari niqob qilib tikib taqsala ham bo'ladilar. Niqobni ham hammasi mana shu virusdan himoya qiladi degan emas. Oddiy aytaylik, nomiga qilingan yupqa niqoblar bu hech narsadan himoya qilmaydi. Demak, bizning nuqtai nazarimizdan niqoblarga aytaylik, murojaat qiladigan paytimizda biz uni pishiqligiga, qalinligiga va o'sha orasidagi teshikchalarni nechog'lik zich ekanligiga, maydaligiga e'tibor berishimiz kerak. Demak, kasallik asosan tupuk zarrachalari bilan tashqariga havodagi nam zarrachalar bilan tashqariga chiqish mumkin. Shunday ekan, doka niqob albatta ahamiyat. Bir paytlar mana shu Xitoydagi vaziyat murakkablashgandan keyin O'zbekistondan juda katta miqdorda doka niqoblarini chetga olib chiqib ketishga urinish bo'lganligi uchun favqulodda epidemiyaga qarshi kurash komissiyasini ko'rsatmasiga asosan O'zbekistonda ishlab chiqarilgan respiratorlar, doka niqoblarni tashqariga eksport qilish to'xtatilgan. Hayotda bitta jihatga e'tibor beramiz.
ko'pincha sog'lom odamlar niqob taqib yurishadi. Biz endi bitta jihatga e'tibor qaratishimiz kerakki, aynan mana shu Xitoyda ko'proq isbotlangan jihat bemor odam niqob taqadigan bo'lsa, ko'proq naf berar ekan. Demak, biz nafaqat sog'lom odamlardan, balki bemorlardan ham niqob taqishi qolaversa, kasallikka chalingan bo'lsa, jamoat joylariga chiqmaslik, jamoat transportidan foydalanmaslik, bog'chaga, maktabga farzandlarni yubormaslik, yoki bo'lmasa o'sha kasallikka chalingan bemorga yordam qilayotgan bemorga, aytaylik, parvarish qilayotgan odamga ehtiyot chorasini ko'rish, qolaversa, bemorni sog'lom odamlardan ajratishga qaratilgan tadbirlarni o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Ko'cha-ko'yda tibbiyot niqobida yurgan odamlar u qadar ko'zga tashlanmasa-da, ammo allaqachon dorixonalarda tibbiy niqob taqchilligi sezilib qolgan. Biz masalaga oydinlik kiritish maqsadida farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi mutasaddilarining fikri bilan ham o'rtoqlashdik. 70 ga yaqin ishlab chiqaruvchi korxonalarimiz bor tibbiy buyumlarni. Shulardan 6 ta korxonamiz hozirgi kunda mana shu yuz niqoblarini ishlab chiqarishga ixtisoslashgan bo'lib, 5 turdagisi dori vositalari, tibbiy buyumlar va tibbiy texnikani ekspertizasi va standartizatsiyasi markazida ro'yxatdan o'tkazilgan va 2 turdagisini o'z standart agentligida davlat ro'yxatdan o'tkazib sotilishi yo'lga qo'yilgan. Lekin bir narsani aytib o'tish kerak. Tibbiy buyumlar ro'yxatiga kiritilgan tibbiyot niqoblari mavjud va shu bilan birga gigiyenik niqoblar ham keng jamoatchilikda ishlatiladi. Bu gigiyenik niqoblar ular dokadan qilingan, 3 qavatli, 4 qavatli, 6 qavatli bilan turlari ko'p. Shu bilan birga matoviy tibbiyot niqoblari. Ular ham ishlab chiqarishi hozirgi kunda keng yo'lga qo'yilgan. Bizning mahalliy ishlab chiqarish korxonalari tomonidan keng quvvatda hozir ishlab chiqarish davom etyapti. Bugungi kunda tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash, dori vositalari hamda tibbiyot buyumlarini ishlab chiqarish bilan bog'liq farmatsevtikaga ixtisoslashgan erkin zona negizida 84 million Amerika Qo'shma Shtatlari dollari qiymatida yangi quvvatlar ish boshlaganligi aytilmoqda. Bugun 600 turdagi dori-darmonlar hamda 50 dan ortiq tibbiy buyumlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Ammo bu quvvatlar yetarli emas. Mahalliy farmatsevtika mahsulotlari, tibbiy buyumlar va bir marotabalik maxsus himoya niqoblarini ishlab chiqarish oqsoqlanyapti. Biz poytaxtimizda tibbiy niqob ishlab chiqarishga ixtisoslashgan korxonalarning birida bo'lib, bugungi kunda uni iste'molchilarimizga yetkazib berishdagi asosiy muammolari xususidagi fikrini o'rgandik. Bizning korxonamiz tibbiy buyumlarni ishlab chiqarish ixtisoslashgan. Hozir mahalliy bozorda hali juda talabimiz ko'p, kuchli. Shunga hozir biz ulgurishimiz kerak. Hozir chunki hozir mahalliy bozorda talabi kattaligi uchun ulgurishimiz kerak. Shuning uchun hozircha chetga chiqmadik. Nimachun bugungi kunda talab juda kuchayib ketdi? Chunki hozir chet elda Xitoyda koronavirus chiqqani uchun talabi rosa kuchli bo'ldi. Chunki действительно maska bu eng birinchi himoya qilish uchun maska kerak. Ba'zi dorixonalarda maska hozircha yo'q. Har qanday sharoitda ham aholi salomatligini muhofaza qilish hamda sohada mavjud bunday muammolarni bartaraf etish hukumatimiz diqqat-e'tiboridagi muhim masalalardandir. El sog'ligi, yurt boyligi degan gap bejiz aytilmaganligini aynan Xitoy davlatining Xubey provinsiyasida yuz berayotgan vaziyatlar ortidan mamlakat iqtisodi qancha zarar ko'rayotganligidan ham anglab olish mumkin. Shunday ekan, har bir inson eng avvalo o'z salomatligiga jiddiy e'tibor qaratishi hamda sanitariya gigiyena talablariga rioya etib borishi maqsadga muvofiq.